Assalomu alaykum YouTube kanalimiz obunachilari, sizlar bilan yana bir bor ismoilib. Bu galgi video asosan DLS25 haqida bo'lib o'tadi. Bu galgi videoda siz DLS25 haqidagi ko'plab savollaringizga javob topishingiz aniq va bizni eng xursand qiladigan yangiliklardan biri bu DLS25 dagi bizning akkauntlarimiz yo'qolib ketmasligi bo'ladi. O'zi bu ma'lumot aniq edi. DLS25 da shu vaqtgacha yo'qolib ketmayotgan akkauntlarimiz albatta DLS25 ga kelib ham yo'qolmasligi aniq edi, lekin bu yanada oydinlashdi, chunki bilamiz, DLS25 ga yangicha klassik futbolchilar va boshqa yangiliklar qo'shilishi kerak edi. DLS25 esa bizga yangicha ma'lumotlar bilan o'zining ijtimoiy tarmoqlari, ijtimoiy sahifalariga yangiliklar joyladi va shular haqida sizlarga biroz ma'lumotlar aytib o'taman. Va videoning boshidan sizlarga yana bir yangilikni aytadigan bo'lsam, DLS25 da akkauntlarimiz yo'qolib ketmasligini bilganimizdan so'ng sizlar uchun mana shu dekabr oyining o'zida 10 ta sezon pasli aksiya, yutuqli aksiya o'ynaydigan bo'ldik dekabr oyida. Buning uchun sizlar bizning Telegram kanallarimizga obuna bo'lishingiz kerak. Albatta Telegram kanallarimizda bo'ladi bu sezon pasli o'yinlar. Buning uchun siz Telegramdan DLS Ismoilov deb qidirib, undagi mening shaxsiy botimga kirib start tugmasini bosasiz va bu yerda barcha bizning Telegram kanallarimiz, katta gruppalarimiz va YouTube kanal, Instagram kanallarimiz ham bor. Yoki YouTube'ning o'zidan DLS Ismoilov deb qidirsangiz, mening o'sha kanalim chiqadi. Kanalimda esa o'zimning shaxsiy lichkamda, Telegram akkauntimda biriktirib qo'yganman YouTube kanalimga. O'sha YouTube kanal orqali mening haqiqiy o'zimning Telegram akkauntimda topib, mening botimdan, shaxsiy botimdan Telegram kanallarimizni topishingiz mumkin. Ana endi videoning asosiy mavzusiga qaytamiz. DLS25 bizga bilamiz, o'sha videolarini rasmiy sahifalardagi aniq videolarini chiqarishni boshladi. DLS25 hozir yangicha ko'rinishga kelayotganligi uchun, ko'plab o'zgarishlar bo'layotganligi uchun DLS25 da yangilanish vaqti biroz cho'zilmoqda. Lekin o'zining yaxshi holatlarini bizga ko'rsatib turibdi DLS25 da. Ijtimoiy sahifalari, ayniqsa Instagram bu holatda juda ham faol ishlamoqda. Xo'p, yaqindagina bo'lgan rasmiy sahifadagi videoda bizning akkauntimizga sotib olinadigan futbolchilar sig'imini belgilaydigan bazamiz yanada kattalashishi aytilgan edi. Ya'ni DLS25 ga kelib, hozirgacha bizning akkauntimizga 40 nafar futbolchi sig'ishi mumkin bo'lsa, DLS25 da yanada ushbu bazamiz kuchayib, balki 50 ta, balki 60 ta futbolchilar olish imkoniyatimiz paydo bo'lgani aytilgan edi. Bundan ko'rinib turibdiki, o'zi DLS25 da akkauntlarimiz saqlanib qolishi aniq bo'ldi deyarli. Va yana bir ma'lumot, DLS25 ning yaqindagina chiqqan postlarda, rasmiy postlarda mana bu futbolchilar haqida, ya'ni DLS25 dagi top 16 dan 25 gacha bo'lgan futbolchilar, reytingli futbolchilar haqida ma'lumot ham berib o'tildi. Bunda ko'rib turishingiz mumkin, futbolchilarni o'sha o'zlari ko'rsatgan kartalarda namoyish etilmoqda futbolchilar. Agarda ushbu futbolchilarni sotib oladigan bo'lsak, futbolchilarning kartalari yonida hozir biz DLS24 da ko'rib turganimizdek futbolchilarning statistikalari belgilanadi. Bu kartalarning o'zida futbolchilar statistikasi berilmas ekan va top 16 dan 25 gacha bo'lgan reytingli futbolchilar orasida Lionel Messining 83-li darajaga tushib qolganini, Kurtualarning 84 darajalarga tushib qolganini, Valverdelarning darajasi oshmaganligini ko'rishimiz mumkin. Boshqa futbolchilarni ham shunday taxmin qilib ko'raveramiz. Top 1-chi darajali futbolchilardan 15-chi darajagacha bo'lgan futbolchilar orasida Mbappe, Salah, Holland, Viniciuslar bo'lishi aniq va boshqa Rodri, De Bruynelar kabi futbolchilar bo'ladi. Bu bilan top reytingda e'lon qilinayotganda men klassik futbolchilar qo'shilmaganiga e'tibor berib ko'rdim. Klassik futbolchilar katta ehtimol bilan qo'shilishi biroz qiyinroq bo'lar ekan. 50-50 holatida bu qo'shilish jarayoni biroz bu juda ham qiyin DLS uchun. Bizda o'zi O'zil, Higuain, Ibrahimovich kabi boshqa legend futbolchilar bor o'zi tarkiblarimizda saqlanib qolgan futbolchilar. Yana ularni qaytarib qo'shadigan bo'lsa DLS biroz qiyin bo'ladi o'zlari uchun. Xo'p. Ana endi sizlar bilan DLS25 qanday bo'lishi haqidagi haqiqatga yaqinroq bo'lgan videoni ko'rib olamiz.
top ratingdan o'tib oldik. Biraz qiraman. Hop. LS25 ga mana shunday o'yinni boshlayotganimizda yangi akkauntlar ochib, mana shunday holatlardagi kartalar bizga ko'rsatiladi. Xuddi LS20 dan LS24 gacha bo'lgan vaqtlardagidek. Lionel Messi'lar 83 kartali, Carvajal'larning darajasi oshgan holatda va deyarli yana o'zgarishlar bo'lish qiyinroq. LS25'da hozirgi LS24'dagi menyular kabi karyer, ssenariy, life o'yinlari menyulari albatta bizga ko'rinib turadi. Balki alohida legend futbolchilar sotib olish uchun alohida transferlar oynasi ham qo'shilishi mumkin. Bu biroz qiyinroq, noaniq holat. Mana bu esa bizning tarkibimiz bo'lishi mumkin holat bo'ladi. Tanga olmoslarimiz shundayligicha saqlanib qolib, LS25'da ularni bemalol ishlata olishimiz mumkin. LS24'da esa tanga olmoslaringizni ko'paytirib turishingizni so'rab qolaman, chunki LS25'da albatta anchagina futbolchilarni sotib olish uchun, ularni kuchaytirish uchun ishlash aniq. Xo'p, Vitinyalar albatta sariq kartali bo'ladi. Palmer va boshqa futbolchilarning ham reytinglari kuchayib, o'zgarib boradi. Barselona futbolchilarining darajalari oshishi aniq. Ayniqsa ularning ko'pchiligi Ispaniya terma jamoasida to'p suradi va Ispaniya bu yil 24-yili yaxshi o'yinlar ko'rsatdi. Xo'p, Kovachich ham sariq kartali bo'lishi kutilmoqda. Bildik, bunday statistikalar berilmas ekan kartaning o'zida. Xo'p, bu haqiqatga yaqinroq video edi. Endi esa biz klassik playerlar, ya'ni klassik o'zi so'zining ma'nosi eski ma'noda keladi, eski so'z ma'nosida keladi. Ya'ni o'sha klassik muzik va boshqalarda biz eski qo'shiqlar shunday deb tarjima qilib olamiz. Klassik futbolchilar qo'shiladigan bo'lsa, albatta ular Ronaldinho, Pele, Zidane va boshqa mashhur yulduzlar qo'shilishi kutiladi. Bunda ularni biz yo boshqa sezon paslar sotib olgandek sotib olishimiz mumkin yoki juda ham ko'plab olmoslarga sotib olishimiz mumkin bo'ladi. Albatta bunday holatlar ham biroz noaniqroq qo'shilishi. Dalasi balki bizga yana qo'shimcha videolar chiqaradigan bo'lsa, rasmiy sahifalarda albatta buni sizlarga aniq YouTube kanalda aytib o'taman. Hozircha esa sizlarga aytadigan ma'lumotlarim shulardan iborat edi. Bizning o'sha aytganimdek Instagram, YouTube, Telegram kanallarimizni kuzatib boring. Biz sizlar uchun qo'ldan kelgancha shunday yangiliklar ulashishda davom etamiz. Va qo'shimchasiga dekabr oyining o'zida 10 ta sezon pasli aksiya o'ynaymiz. Aksiyada albatta qatnashishingizni so'rab qolamiz. Sizlar bilan Ismoilov bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha.